Men sizni dumingizman u debdi. Voy jo'lon, o'zim qarayman. Wow, ikki etaj qiz ekansiz lekin. Voy, uyaltirmang. Strawberry House'ni Namanganda filialiga xush kelibsiz. Bizada Toshkentda va Samarqandda filiallar bor. Yaqinda Andijondan ham ochamiz. Nima buyurasiz? Voy. Namuncha chiroyli qaraysiz? Voy, uyaltirmang. Xo'p. Buncha chiroyli bu. Sizchalik emas. Uyaltirmang. Mana biz zakaz qilgan saboyingiz. Rahmat. Sizdan 1 400 000 so'm bo'ldi. Voy, uyaltirmang. Ha, nima bo'lyapti? Menimcha meni yaxshi ko'rib qoldi. Zo'r. Pulni oldingmi? Uyaltirma. Puli?